2025-yil 11-iyun sanasida ko'rishlaring mumkin. Shaftoli поле da biz. Shaftoli ko'chatga aka 3 gektar qilaman, 2 gektar qilaman, ishonchlimi, ishonchsizmi deb ko'pchilik kuygan. Ko'pchilik hamma shu savolni beradi. Reklama qo'yyapmiz. Bitta 8 xil, 10 xil navlari bor. Erta pishar, o'rta pishar, kechkisi oktyabrgacha sortlarimiz bor, ko'rishlaring mumkin. Yaqinroq olib keling. Mana ishonchlimi, ishonchsizmi deb ko'pchilik savol tug'iladi. Mana ko'rishlaring mumkin. Bu shaftoli tayyor. Mana. O'tgan avgustda 10ida payvand bo'lgan. Mana mevasini o'zi qo'yib bo'lmaydi, ko'chat sal pacharroq bo'ladi, lekin qo'yganmiz mana. Ertaki donat kecha kuni 50 mingdan uzilyapti deb reklamasini qo'yganmiz. Lekin sizlarga ko'chatni обзор qilaylik. Mana bismillahirrohmanirrohim uzamiz mana tanasidan. O'zi yirik bo'ladi mana. Mana ko'rdinglar? Mana uzildi. Endi aka bir yeb ko'ringchi mana. Yeb aytingchi mazasini. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ichoq bo'lar ekan. Mazza. Ichoq. Shakardan ham miqdori kuchli. Ana. Ana Oh, suv oh, oh, mazza shunday. Sotiladigan mazza. ko'chatida ishonchli, ishonchsiz deganlar 4 qator bundan uzunligi 1 kilometr keladi. 4 qator Big Ben hammasidan bor xullas. Anjir shaftoli lisiga, tukliga, kimga ertakisi, kimga kechkisi hammasidan bor. Mehnatga bitta layk bosib qo'yamiz. Shaftoldan boq qilaman deydiganlarga bitta-bitta jo'natib qo'yamiz.